ichganini ham, o'zini yoqib yuborganini ham topasiz. Irodasiz, hayot uchun kurashishdan ko'ra osongina taslim bo'ladigan jinnisandi yoshlarni kutib oling. Dadajon, dadajon meni kechiring. Bolam qoldi. To'g'rimni kesdim dada. Nimaga? Toshkentga o'qishga kira olmadi. Voy, Toshkentga kira olmadi. To'g'rini kesgan bolam. Bolam, sen Toshkentga smetgan ishdan kira olmaysan bu kallang bilan. Qara, tomir pasta bilan temadan kesgansan-ku. Qo'lingni cho'rda qo'yib qo'yibsan, to'ralding-da. Lekin men baribir o'zimni o'ldiraman. Ha, Chunki men dori ichdim. nima dori ichding? Veferon ichdim. Veferon svicha-yu bolam. Davay. O'zim aytdim-da ichishga qiynaldim. Bo'pti, yur Toshkentga. Yana hujjat topshiramiz dada. Yo'q, miyangni emirta qilamiz, oldimga chiq. Alo? Bala. Ona shuni yig'layapsanmi? Kanka, shu joyda bilib qolyapman. Jo'rangni tashiyman. Voy, keldim. Voy, 5 minut magazinga ham chiqib bo'lmaydi. Ayzi buni qarang. Kim yozdi? Bilmayman. Alloh bilasiz kim yozdi? Bilmayman. Yo'qol. Yo'qol bo'lsa yo'qol. O'zi o'ldiraman. Men ham o'zim o'ldiraman. Men birinchi o'ldiraman. To'xtanglar, menda zo'r fikr bor. Shu xalq uchun ikkovingni men urib o'ldiray. Bu hayotdan charchadim. O'zim mana shu tomni tepasidan tashlayman. Voy, brat. Nima o'zingizni o'ldirmoqchisiz? Aka, odam shunchalik minnatchi, bir yuzga soladigan bo'ladimi? Kim aka? Xotinimda aka. Olib bergan bo'lsa bitta mashina olib beribdi. Shuni ham yuzimga solib minnat qilyapti. Jamunchalik bo'lish kerak emas-da. Bo'ldi, mana bitta mashina olib beribdi, xo'p. Bitta uy olib berib qo'yibdi o'zicha. Zato shu uyda yashayapman bilan. Uy men nomida bo'lsa, xo'p, mana mashina olib beribdi, xo'p, uy olib berib qo'yibdi mana. Mana ishga joylashtirib qo'yibdi. Xotiningizmi? Qaynanam umrlari uzoq bo'lsin, tanijoni sog' bo'lsin, baxtimizga tinch bo'lsinlar. Lekin xotinim yuzimga solyapti, minnat qilib, minnatchi. Mana mashinalar olib berdi, uylar, ishlarga joylashtirib qo'ydi mana. Xo'p, mana oyligini oshirib qo'yibdi. Qaynanangizmi? Qaynatam umrlari uzoq bo'lsin, tanijoni sog' bo'lsin. Lekin xotinim yuzimga solyapti. O'zim tashlayman. Menda ham mana bor, mana. G'urur. Ha? G'urur. Nima u? Ya, qiyin so'z emas, g'urur. O'zbekcha gapmi? O'zbekcha mana qarang. G'urur. G'ulu. Endi men uchun bu so'z yangi. Shuncha yetolmayapman-da, qanaqadir. O'rgatmang aka. Bo'l, hozir o'rgatasiz-ku. Shuni ham xotinim minnat qilib yuzimga soladi. Amido, aka. Aka shartamaslik, aka. Tashlagani ham qo'ymaydi. Alo. Qattasan, qatta yuribsan. Boraykim qarima salon ketishim kerak. Tezki. Hop, hozir boraman. Aka, ertaga sotib olasizmi? Sotaman. Ertaga tashlayman. Anu bilan kelaman. G'urur bilan kelaman. Assalomu alaykum, aka, zapravka ishlayaptimi? Ishlo. O'zimni yoqib yuboraman, 95 benzin bering. O'zingizni yoqib yuborish sizga 95 benzin kerak. 80 bo'lmaydimi? Mana 80. Suv qo'shgansiz. 92chi. Mana 92. Bunga 80 qo'shgansizlar. Bo'ldi 95 kerakmi? O'chiribda turing, olasiz 90. Shu o'chiribda turing, bo'lib o'zingizni o'ldirmoqchiman. Shaxsiy taxminim, yaqin 10-15 yil ichida nahorgi oshlar yo'q bo'lib ketadi. Bolaligimizda mahallaga tog'oracha ko'tarib chiqib, o'choq boshida kattalarga yordamlashib, ozgina hassakashlarga go'sht borsa xursand bo'lib, urushib talashib osh yeganlarimizning zavqi bugunning bolalariga mutlaqo begona. Chunki istalgan milliy taomlar restoranidan xoh peshinda, xoh kechki payt bo'lsin, o'zlari ta'blariga qarab to'y oshi, zig'ir, payli yoki choyxona palovini buyurtma qilish imkoniyatiga egalar. Nahorgi oshlarga hozir hofizlar ham uyqusirab borishyapti. Chiroyli qo'shiqlarimiz bor edi. Yorni o'ylakdim, qarang nozo'y Xudo yotgan ekan. Fals ketib qoldi. Ko'z ketib qoldi. Ketaylik. Qana ketasan, pulini olganmiz. Pulini basharasiga o'tib uyqum kelyapti. Yerdan turmaydi. Sen doirani qizdirding? Ha. Mashinani ham qizdirib, yarim soat tashlaylik. Bitta qo'shiq aytaylik, avjida olamiz, uyqu ochgan. Biz
tarafga Qani mehmonlar chiqibsizlar. Assalomu. Parvashlar ko'tara olasizlar. Avtonomli xizmatchilar. Ana ash ko'tara olasizlar. Ana ash ko'tara olasizlar. Ana ash ko'tara. qaranglar, mehmonlar keldi, yaxshi qo'shiqlardan aytishingiz kerak. Nima aytay? Energetik ayting. Qo'shiq. Qani yoshlar oshib qolmag'ol qoringlar. Oshib qolmag'ol qoringlar. Oshib qolmag'ol. Zo'r bolalar ekan, nima? Oshpazni ham qo'yma qol. Oshpazni ham qo'yma qoringlar. Men oshpazni qo'lma-qo'l. Beparasat oshni buzib qo'yib qo'yma qol. Qo'lma qol qilib chiqarib qo'yibdi mana. Aka, doiring qani? Qo'lma qo'lda ketdi doira. Doirangiz shu oshsiz qo'yishib bitti. Osh bo'lsin. Chalchi? Ha, haqiqatan lan chiqibdi. Shunga oshpaz qo'lma qo'l bo'lgan ekanda. Ishtaha ochadigan qo'shiqlarim sizlar uchun marhamat. Ikki ko'z ko'r bo'lsa bo'lsin, qalb ko'zing ko'r bo'lmasin. Shiki baba tabiyon kar yasha vachanchi tabiyon kar. Nima deyapsiz? Olagingiz gapiryapsiz. Eshityapsizlar? Ha? Ovqatlanayotganlarga eshitmayapsiz deb o'ylabman-da. To'g'ri ayting. Bor yaxshi qo'shiqlar. Uy qis keldi-da. Ha, qara, yaxshi qo'shiqlar uchun 2 minut uxlab oling. Men aytaymi? Ha, aytsin. Bo'ldi. Aytaman. Qaysini ayting? Fig'on kim? Fig'on. Davay. Fig'on kim? So'zi. Gardishi davron. Gardishi davron. Ayerda o'z diyorimda. Ayerda o'z diyorimda. Qara. O'zim aytaveraman. Men aytay. Davay. Fig'on kim? Kabulov davron. Chiqib e'lon qilsa uxlavorardi. Oshga chiqsin, nima deyishinglar? Oxirgi konsertimizdan keyin O'zbekistonda ro'y bergan eng katta o'zgarishlardan biri bu korrupsiyaga tom ma'noda urush e'lon qilingani bo'ldi. Hech qachon tegilmaydigandek ko'ringan ba'zi amaldorlarning hibsga olinishi, rahbar o'rinbosarlari sifatida compliance bo'yicha mutaxassislarning ishga olinishi va davlat tizimlarini raqamlashtirish orqali shaffoflikka erishish chora-tadbirlari shular jumlasidan. Tan olish kerak, qon-qonimizgacha singib ketgan poraxo'rlikka qarshi kurashda qiladigan ishlarimiz hali juda ko'p. Allo. Amro'g'im eshitadi. 500 ming dollar bersanglar ishinglarni hal qilib beraman. Assalomu alaykum. Korrupsiyaga qarshi kurashamiz. Shuni 600 ming dollar qilinglar, 100 ming dollar ish chiqib qoldi. Qanaqa 100 ming o'taymanmayapti. Biz siz yuzga order bilan kelganmiz, tintuv qilishga haqqimiz bor. Menga qara uka. Mana shu ishni bosib qilsalaring, order bilan emas, order bilan kelsa. Bizani kim deb o'ylayapsiz? Men boshlayveraman. Tintuvni boshlang. Qayerdan qilgansiz shuncha narsani? Oylikdan Nech pul ola olasiz? shu yil qatori 6 million. 6 millionga shuncha narsa qilsa bo'ladimi? Endi to'g'ri ishlasa baraka bo'lar ekanda. Aytishadi-yu, halollikda halovat bor deb. Men qaltiryapsiz. Aytaman, halollikda halovat bor. Assalomu alaykum hoji. Sochim deydi, o'tiribdimi, nima deydi? Voy. Chilonzor pulini olib keluvdi. Chilonzor puli ketdi. Xayriyani puli. Chilonzordan olib Yakkasaroyga tarqatamiz. Bu ham bugun berganini qara uka. Foydani olib qol. 3 kundan beri olib kelaverib telefon qilyapmiz. Bugun berganini qara. Nima qiling buni? Bor, eshik tegibdi, bechara o'tgan turibdi. Lexus'danmi? Lexus? Eski 2005. O'shani okaga berib qo'y. Qara, Topolmay qolsam nima qiling? nomerini yozib ol. Qani? Endi birovning haqqi.
Nomerni yoz. 77lik 777 O 77 bechalarning nomeri emas-ku. 14. Bak, Qara, Bravo. sanab olsin Ehsonda. pulini. hammasini olib chiqdingmi? Qanaqa hammasi yarmi olib ketdi. Qo'lini o'rtasida X yozuvi bor, vertolyot qo'nishiga. Uyingizga vertolyot qo'nadimi? Yo, xizmatkorlarim shu podarka qilib chizib qo'yishibdi, o'lgurlar. Xo'jayinga deb-a, xo'jayinda qattiq xil bo'ladi. U yumshoq X. Ama sal yumshoqroq xo'jayman. Maqolsiz, tintuvni boshlaymiz. Xo'p. Rolex Daytona 50 ming dollar turadi. Sovg'a. Kimdan sovg'a? Mendan sovg'a. Kimga sovg'a? Sizga sovg'a. Kerak emas menga sovg'a. Keyingisi. Bugatti Chiron 10 ta dona chiqqan. O'shani bittasi sizlarmi? Menda 3 tasi. Xo'jayin kunni yaxshiligini qarang. Yo'samat pul yaxshi bunga albatta qarang. Qara-ya. Uka, o. Nima qilyapsan? Bu ko'rganga qarab-ku. Menga qara. Mana rangimga qara, oqar yotibdi. Men qaltirashimga qara. Okalaringni qara. Sizlar ham o'zinglar tanishtiringlar. Mana bitta o'zim tanishtirolmayman bunga. Udashtirmayapsizmi qara. Korrupsiyadan kelishibdi. Mani bosgani. O'zi shular bosmasa oxirgi vaqt o'zingiz bosa olmaydingiz xo'jayin. Yaxshi kelishibdimi deb o'ylayman bir tarafdan. Qatnaq uka. Bular bilan ham ishlab ko'rmaysanmi? Bular bilan ishlasam sizni levi o'g'irlangan pullaringizni kim olib beradi? Qara o'sha ishlayapsan. Uka yordam ber. Nima qilay xo'jayin? Chiqib ket. Uylanishib keting. O'zbekistondan chiqib ket. Qaqa chiqib ketadi, turas guvoh bo'lib chetda turing. Qani keyingisini oling. Voy, tilla suvi yuritilgan qilich. Qilichga tilla 27 yil degandek bo'ldi so'zi ham. Bu o'g'limniki, qassob. Molni shunda so'yadi. Halol bo'lsin-da. molni imingda shu tilla qilichni tutadimi? Endi elektrichеский stol o'tkazmaydi-yu. O'shancha. Mana Tilla suvi yuritilgan tilla. Tillaga tilla. Bu Navoiy kabinetdan olib kelib beradim xo'jayin eslom aytganmisiz? Navoiy shotdaman. qara uka. Nima ular qilib tashlayapsan? Nima hammasini yetib tashlayapsan? Men formali birodaridan qo'rqib ketolmadim. Men bulardan emas, men sendan qo'rqaman uka. Unaqa qilmang, iltimos chiqaraveringlar. Gapni to'xtating. Mana ashyoviy dalilni siznikiligini tan olasizmi yo'qmi? Hech qaysi birini tan olmayman. Fakt bilan kelasizlar. Tan olsangiz men buni so'roq qilamiz. Men aslida Bo'l. Ukajon, bo'l. Mayli, men tan olaman. Mana 27 yil beradi-yu. 10 oyda chiqaman-ku. Mana sen qamaga uka 10 oyda chiqaman, o'qiysan. Menimcha biz meditsina bilan dushmanmiz. 4 yoshli bola aytganimizni qilmasa, hozir doktor keladi, diq qiladi deydi.